qayoqqa dalshi to'g'riga ko'chada bir bola bor siz mana yerda haligi bor ekan bir bola bor buyoqqa qarab yurar ekanmisan mana bu yoqqa bu yoqda ham ko'cha bor yo'l yo'qmi mana ko'cham bor ekan shunday mana mana yangi hayot ko'chalari ko'chalarni olib chiqqan ekanda birinchi ko'chani qolgan ketgan oqib chiqqan deysizmi bir metrdan ziyod tashlagan suv a anada suv urgin bir ada borku bu nazir ishga savobaga qimmatingizni bunga mato kuchaytirib bizda barobarda tiyadida hozir boya amallaymiz asosda bunga tegdi bo'lmaydi yetdimi sog'ib aka bo'yang tegadi hozir mayib bo'lasizko'rpas dam olang ishlaymiz otabek odamda san bilan qolgan suv tushgandagi ish